Jinlardan saqlanish yo'li. Hurmatli ustozlar, jinlarning ta'siridan qanday saqlanish mumkin? Bismillahirrohmanirrohim. Insonlar jinlarni ko'z bilan ko'ra olmaydi, chunki ular juda latif va tezda o'zgara olish qobiliyatiga egadir. Kishi bilmagan holida qaynoq suv sepib yuborib, bavl qilib va hokazo ishlar bilan ularga ozor yetkazganida jinlar unga zarar berish bilan o'ch oladi. Jinlardan saqlanishning yo'li ehtiyotkorlikdir. Ular ko'pincha shomdan keyin, ya'ni qorong'u tushayotgan mahalda chiqishadi va nopok narsalardan oziqlanib, izg'ib yuradilar. Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday dedilar: Xuftonda idishlarning ustini yopib, meshlar og'zini bog'lab, eshiklarni tambalab va bolalaringizni uyda ushlab o'tiringiz. Chunki shu vaqtda jinlar atrofga tarqalishadi. Imom Buxoriy rivoyati. Tavfiq Allohdandir. O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hay'ati.